Davomida nimalar bilan murojaat ko'p bo'lyapti? Shikoyatlar miyoma, kista, polip, eroziya, shamollashlardan murojaat qilishyapti. Bugungi kunda nazorat qilayotgan bemor ayollarimiz orasida natijalar qanaqa gineflorani ishlatganidan keyin? Bizda natija juda ham zo'r natijalar bor. Xohlasangiz bizning mahsulot mana davolanayotgan ayollarimizni chiroyli o'siflari bor, tuzalgan ayollarimizni o'zi bizga bergan nimalarni eshitib ko'rishingiz mumkin. 78 ga 77 operatsiya holatda ishlayman. Shunda Instagramda ko'rib, ginefloraga zakaz berdim. Men uni 15 ta ishlatib ko'rganimdan keyin o'zi qiziqish bo'lib, o'zimdan yana bir o'ziga tushib ko'raychi deb o'ziga tushganman. Nima bilan kelgandingiz dedi, meni kistamni ko'rib bering dedim. Kista yo'q deydi. O'sha 15 kunlik kursga kiyinadi, kista yo'qolgan, to'g'rimi? Albatta. Keyin yo'q, bo'lishi mumkin emas dedim. Shunaqa ko'ring desam, yo'q, sizniki operatsiya holat bo'lgan bo'lsa, bo'lishi mumkin emas, kichikroq bo'lishi mumkin, ataga yo'qolgan bo'lmasligi kerak deb o'zlari ham ishonishmadi birinchidan. 78 ga 76 tuxumdonda kista, to'g'rimi? Tuxumdonda kista bo'lgan shunda. 3 marta borganman, lekin qochganman, operatsiya qildirmadim. Ginefloraga nima qilib o'zim qandaydir ishonib shu oldim. Men foydalanib ko'rganimdan keyin natijasi zo'r. Lekin xursandman, opa-singillarga tavsiya qilaman, bemalol bundan foydalanishlari mumkin. Bugungi kunda ayollarimiz o'z salomatligiga e'tibor bo'lib, gineflora svechalarini tanlashmoqda. Sizchi, siz nega jimsiz? Hoziroq bizga qo'ng'iroq qiling yoki raqamlaringizni direct orqali qoldiring. O'zimiz sizga aloqaga chiqib, sizdagi kista miyomani butunlay bartaraf etamiz. Ha, aytgancha mahsulotimiz faqatgina ayollar uchun, qizlarga umuman taqiqlanadi.